Oqartiruvchi набор imiz o'zi asosan kuchli dog'lar uchun tavsiya qilinadi, ya'ni quruq, yog'li yuzlarga ham bemalol oqartiruvchi набор tavsiya qilasiz. Faqat набор terayotganda bir xil joylarga ahamiyat berasiz. Bu terilgan набор imiz o'rtacha va quruqroq yuzlar uchun. Agar yuzim o'ta quruq desa, siz oqartiruvchi набор ga массажный krem qo'shib berasiz. Сыворотка ga qurbim yetmaydi desa, сыворотка siz ham bemalol tavsiya qilsangiz bo'ladi. Массажный krem, quyoshdan himoya bilan to'liq набор bo'ladi. Agarda mabodo yuzim yog'li desa, siz unga скраб bilan berasiz va массажный kremni olib tashlaysiz, chunki yog'li yuzga набор mana bunaqa qilib teriladi. BBsini ham almashtirsangiz bo'ladi qora BBga. Buni o'zi asosan quruq va o'rtacha yuzlarga tavsiya qilaman. Mana bu yog'li yuzlar uchun terilgan набор hisoblanadi. Сыворотка ni yog'li yuzga ham, o'rtacha, quruq yuzga ham berasiz. Bu o'sha ishlatayotgan набор ini kuchini 8 barobar kuchaytirib beradi, tezroq natija olasiz. Oqartiruvchi набор imiz haqida to'liq ma'lumot bilishni xohlasangiz telefon qiling, xohlasangiz личка mga Telegramdan yozsangiz, bundanda to'liqroq ma'lumot berib o'taman. Пенка sini xohlagancha o'zgartirsangiz bo'ladi. Oqartiruvchi пенка oqartirish xususiyatiga ega, lekin quritadi. Agar juda yuzimni quritmasin desangiz, unga gialuron пенка ni bersangiz bo'ladi, ilon пенка yoki улитка пенка larni bersangiz bo'ladi buni o'rniga.